Bo'lajak saylov jarayonini yuqori saviyada tashkil etish, umum e'tirof etilgan xalqaro tamoyillar, ilg'or milliy va xorijiy tajriba asosida o'tkazishda uchastka saylov komissiyasi a'zolarining bilimi va saviyasi muhim ahamiyat kasb etadi. Shu boisdan hududlarda mahalla raislari hamda uchastka saylov komissiyalari a'zolarining milliy saylov qonunchiligi va amaliyoti, xalqaro saylov standartlari bo'yicha bilim va amaliy ko'nikmalarni mustahkamlashga qaratilgan o'quv seminarlari bo'lib o'tmoqda. Mahalla raisi va xodimlari saylov kuniga qadar aholi o'rtasida nimalarni tushuntirishi va targ'ib etishi lozim. COVID-19 bilan kasallangan bemor saylovda qay tartibda ishtirok etadi? Seminarda yig'ilganlarga mana shu kabi qator savollar bo'yicha mutaxassislar tomonidan batafsil ma'lumotlar berildi. Saylovni o'tkazish jarayonlarida mahalla raislari va xodimlarining saylov kodeksida belgilangan huquq va majburiyatlari haqida so'z bordi. Biz mana seminarga yig'ildik, shu jarayonda o'sha o'zimizni bilimimiz yana saviyasini oshirib, yana test topshirib, chuqur bilimga ega bo'lamiz. Saylov jarayonida xorijdan kuzatuvchilar keladi. Ular bilan masalan muloqot qilish, ommaviy axborot vositalari xodimlari ham qanaqa huquqlarga ega, hamma narsa bizga to'liq tushuntirildi. Seminarda saylovning tashkiliy huquqiy asoslari barobarida mazkur ijtimoiy siyosiy tadbirga tayyorgarlik bosqichi bilan bog'liq dolzarb vazifalar xususida ham atroflicha tushunchalar berildi. Ushbu jarayon qatnashchilaridan katta bilim va mas'uliyatni talab qilishi alohida ta'kidlab o'tildi. Saylov tadbirimiz o'zgacha bo'ladi, sababi yangi O'zbekistonda yangi saylov jarayoniga biz puxta tayyorgarlik ko'rdik. Bu kabi o'quv seminar mashg'ulotlari mamlakatimizning barcha hududlarida tashkil etilmoqda. Saylovga tayyorgarlikning muhim qismi sifatida uchastka saylov komissiyalari a'zolari uchun o'quv seminarlari o'tkazilmoqda. 12-chi Xorazm saylov okrugi bo'yicha 553 ta uchastka saylov komissiyalarining jami 8433 nafar a'zolari mazkur tadbirlarga qamrab olindi. Xususan Urganch shahridagi 32-chi uchastka saylov komissiyasi a'zolari ishtirokida interfaol usullarda 2 kunlik mashg'ulotlar o'tkazildi. 32-chi saylov uchastkamizda 1771 nafar saylovchi ro'yxatga olingan. Shu saylovchilarning sonidan kelib chiqqan holda 32-chi saylov uchastkamizda 15 nafardan iborat a'zo tasdiqlangan. Seminarlarda asosan saylov qonunchiligi, a'zolarimizning huquqlari, majburiyatlari, qiladigan ishlari, saylov xonalarini jihozlash, ovoz berish xonalarini jihozlash mavzularini qamrab olgan. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, Xorazm viloyati bo'yicha birinchi marotaba saylov komissiyasi a'zosi sifatida faoliyat yuritayotganlar soni 3394 nafarni tashkil etyapti. O'quv seminarlari uchastka saylov komissiyalarining ushbu a'zolari uchun ayniqsa yanada foydali bo'lib, yangi ma'lumotlarni taqdim eta oldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga o'tkaziladigan bu yilgi saylovlar alohida ahamiyatga ega, chunki saylov kodeksi qabul qilindi, saylov qonunchiligi boyitildi. Bu esa saylov komissiyalari a'zolarining malakasini oshirishni taqozo etadi. Ana shu maqsadda viloyatdagi mavjud 831 ta uchastka saylov komissiyalarining 11165 nafar a'zolarini qamrab olgan holda o'quv seminarlari tashkil etildi. Ularda belgilangan 10 ta mavzu bo'yicha saylov uchastkasi raisi, o'rinbosar va kotiblar mashg'ulot o'tdilar. Namangan shahridagi Ishga marhamat monomarkazida tashkil etilgan 1-chi uchastka saylov komissiyasida ham seminar trening mashg'ulotlari Markaziy saylov komissiyasining xati asosida tashkil etildi. Seminarda uchastka saylov komissiyasi raisi va kotibidan tashqari huquqshunoslar, oliy o'quv yurtlarining professor o'qituvchilari ham jalb etilgani ayni muddao bo'ldi. Saylov uchastkalari a'zolariga tashkil etilgan seminar treningda ishtirok etdik. Biz seminar treningda o'zimizga kerakli ma'lumotlarni oldik. Ayniqsa mana saylov kodeksiga kiritilgan o'zgarishlar haqida yaqindan tanishdik. Albatta bu yilgi saylov jarayonlarida o'zimizga berilgan mas'uliyatni his qilgan holda saylov jarayonlarida faol ishtirok etamiz. Seminar trening mashg'ulotlarida bu yilgi saylovning avvalgilardan farqli jihatlari, qonunchilikdagi o'zgarish va yangiliklar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Seminarlarda saylov bo'yicha o'quvlarda qatnashgan trenerlar hamda oliy o'quv yurtlarining professor o'qituvchilari ishtirok etib, saylov qonunchiligi bo'yicha ma'lumotlar berib borishmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, Samarqand viloyatida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 1111 ta saylov uchastkalari tashkil etilgan. Ularda esa 13974 nafar komissiya a'zolari faoliyat ko'rsatmoqda. Albatta, saylovlarni saylov qonunchiligi asosida o'tkazish, uchastka saylov komissiyalari faoliyatini samarali tashkil etish, saylovchilar ro'yxatini shakllantirish tirishda uchastka saylov komissiyalari a'zolarining bu boradagi bilim va ko'nikmalari muhim ahamiyatga ega. Seminar trening o'tkazish uchun barcha zaruriy huquq qo'llanmalari, video fayllar va infografik materiallar bilan to'liq ta'minlangan. Ushbu seminar treningda saylov komissiyasi a'zolariga saylovchilarning
elektron ro'yxati bilan ishlash, saylovchilarni ro'yxatini shakllantirish, undan tashqari muddatidan oldin ovoz berishni tashkil qilish va saylov kuni bo'lib o'tadigan jarayonlar to'g'risida va saylovchilik qonunchiliklari to'g'risida umumiy tushunchalar berib borilmoqda. Pastarg'om tumanidagi 761 hamda 763 saylov uchastkalarida o'tkazilgan seminarlar davomida uchastka saylov komissiyasi raisi, o'rinbosari va a'zolari ishtirok etib, unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovining konstitutsiyaviy huquqiy asoslari, saylov jarayonida xalqaro va mahalliy kuzatuvchilar, ommaviy axborot vositalari xodimlari, shuningdek vakolatli vakillarning ishtiroki, ularning huquq va majburiyatlari, saylov natijalarini aniqlash va e'lon qilish tartiblari, saylov qonunchiligi buzilishi yuzasidan murojaatlarni ko'rib chiqish hamda javobgarlik masalalari bo'yicha ma'ruzalar taqdim etildi. Saylov o'tkazish bo'yicha hamma sharoitlar tahqiq qilingan. Saylovchilarimiz kelganda kutib qolmaslik, hozir karantin qoidalariga amal qilgan holatda ularni ketma-ket saylov jarayoniga qatnashishni ta'minlab beramiz. Nogironligi bo'lgan fuqarolarga ham sharoitlar yaratilgan. Alohida binoga kirishda ularga chiqish pantuslari tayyorlangan. Ahamiyatlisi, interaktiv uslublarda o'tkazilayotgan mashg'ulotlar davomida seminar ishtirokchilari ham faol qatnashib, o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar olishmoqda. Bu kabi seminar treninglar viloyatdagi boshqa saylov uchastkalarida ham o'tkazilmoqda.